Xo'sh, mana hurmatli obunachilar. 07 yili 2011 dedingizmi? 2011 ekan. Motorda nima qarab? Mana laboga qiziquvchilar bo'lsa, hurmatli obunachilar, yili 2022 yangi chiqarilgan balon tika avtomobili mana hurmatli obunachilar. Bir ekan. Balon holatiga o'tdi. Mana 07 avtomobili hurmatli obunachilar. Ishlar bo'lsa bemalol mana balon holatiga o'tamiz, balon holati. Yili 2002 ekan. Motorlarni ko'ramiz. Xo'sh, mana labo oluvchilar bo'lsa, yili 2001. Balon holatiga o'tamiz. Tayyor bu, zavod tushgan emas. Damazdan qiling. Hurmatli o'g'lonlar, 06 oluvchilar bo'lsa, bemalol aniqlamiz. Mana motor holati. 75 talik metan ekan. Yili 81. Nima bo'lgan bu? Motorlar nima qilgansan? Olmoqchimisiz? Xo'p, yili 2022. Qancha bo'lyapti buni narxi? 25 million bo'layotgan ekan mana. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi qancha bo'ldi? 21 millionga bermading. Berish kerak edi. Savdoda bu ya. Men savdo qilaman. Bu aka kelam 15 million savdo qiladi. Ana shundayda. Mana bizni oshna mana masakil chiqib qolgan mana shu yerda. Mana yegina akasi ham turibdi mana. Xo'sh, mana hurmatli obunachilar. 07 yili 2017 dedingiz, 2011 dedingizmi? 2011 ekan. Motorda nima xarajatlar bor? Motor rezervatni hammasi. Hammasi radnoy. Ochilmagan. Ichi ochilmagan, ha? Yo'q. Holati yaxshi deyapti mana motor. Akkumulyatorlar yangi. Xo'p, balon holatiga o'tamiz. Balon holatlari ham yaxshi turibdi. Ichki salonlari. Ichki salonlar o'rta holatda turibdi. Magnitofonlari qo'r. Holatlari chotki turibdi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Ichki patologlari. Qancha bo'lyapti bobo savdosi? Narx qancha bo'lyapti? Savdo narxi. Narxi 43 deyapmiz. 43 million bo'lyapti. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi 38 ga o'shanda bergan. 38 millionga bermadingiz. Variantga bormayapmi sizga? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q, naqdga. Naqdga oluvchilar bo'lsa, qancha qilib berasiz bular narxini? 38 dan sal oshiramiz. 38 dan oshsa berasiz. 38 dan oshsa berasiz. Telefon raqamlarini ayting. 97 lik 350 81 19. 81 19. İsminiz kim deydi? Xolmurat deydi, Qizilqum. Xolmurat aka, bemalol telefon qilib beringizlar shu raqamlarga, qiziquvchilar, oluvchilar bo'lsa. Obzor qilib ketamiz. Yili 81 ekan. Xo'p, motorlari. Mana motor holatlari ko'rishlaringiz mumkin. Holati yaxshi turibdi. Moy ishlari yo'qmi motorda? Xarajatlari yo'qmi? Nima kamchiliklar bor? Kim bor? O'zing sotyapsan? Chaqirdi. Assalomu alaykum, bo'y, yaxshimisiz? Nima xarajatlari bor motordan? Hech qanday xarajat yo'q. Xarajat yo'q, moy ishlari bormi? Moy emas. Qilingan motor, to'g'rimi? Xo'p, akkumulyator. Ko'rishlaringiz mumkin. Nimada yuribdi hozir, benzinmi bu? Salarka. Salarkada yuribdimi? Salarkada yuribdi ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Salarkada. Antifriz. Xo'sh, balon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Holati ola turibdi. Ichki salonlarini ham olamiz. Xo'p, mana ichki salonlari. Ko'rishlaringiz mumkin. Tepa luk bormi deyman? Tepada luki bor ekan. Holati yaxshi bo'lib turibdi salonlarda. Magnitofon. Rushnoylar qo'yilgan hali. Ko'rishlaringiz mumkin. Oyna rushnoylar. Magnitofonlar bor. Holati yaxshi. Motor qilingan. Aha. Antifriz quyilgan. Bu salarkada yuribdi. Salarkada yuradi. Rayonga chiqsa 5 litr, shahar ichiga 6-6,5 litr. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu Mercedes eski vipskasida, ha? Mercedes 24 bu. Mercedes 24 ekan mana. Mana shuna oluvchilar bo'lsa, telefon raqamlarini qo'yamiz. Qancha bo'ladi bu narxi? Endi oxirgi narx 45 million. 45 million savdosi bo'lyapti, narx qo'yapsizmi? Oxirki narxi 45 million deyapsiz. Savdosi bo'ldimi, biror kishi so'radimi? Yo'q. Hech kim so'ragani yo'q. Mana birov keldi. Qancha so'ra? Bilan maslahat qilay.
45 milyondan şansı mı dedi, yok dedim. Aha. Bundan kesin olup giden yok. 45 milyon ona yok. Siz variantı veresin mi bunu? Yok, variantı. Nakt ki? Nakt. Nakt, olavuşlar bilse diyeyim olamadım. Telefon kılarsın, ben bir saat bile. Şaşkı olursunuz gerek. Yılı, ana olsa pravekası kaç yürgen, etmeliyiz lan? Yok, pravekası mı vermem, bilmiyorum. Hoşka ne ancadan? 43 bin yürgen eke bana, hürmatlı omlaştılar. Olu uçlar bir sebeyim, telefon rakamlarını koyarız. Ama zavod sköy koyulayın ya. Telefon rakamı da ayetin baba. 99'lik. 420. 20 00. 20 00. İsminiz kim deydi? Recep Baba. Recep Baba eken. Hayırdansız? Termiz. Termizden eken. Bir ona telefon kıp, müracaat kılıçlarınız mı kıma? Şuna meclis avtomobili gereği bilse. Polni motor kılıngan. İçki çikolları yakıştırdı. 43 bin yürgen. Ola uçlar besi diye. Ne mi bakıyorsun bu? Motorlar ne bakıyorsun sen? Ola uçlarınızı. Ağabey. Hop, yılı 2022. Kilometre yürüyor. Motor Atmotka'dan çıkan yaptı. Motor Atmotka'dan bugün de yaptı. Atmotka çıkarılırken de yaptı bana. Ha, görüşleriz mümkün. Balon kolatları çok götürüp de. Kolat çok götürüp de. Kaçı böyle yaptı bunun artık? 25 milyon bile etken eken bana. Saudas kaçı böldü? 21 ge verilmedi. Saudas kaçı böldü? 21 ge verilmedi. 21 milyon ge vermedin. Veriş gene geldi 21 milyon ge gerek. İyi. Sauda da bu ya. Ben kelemandan 10 milyon ge sauda kılaman. Bu aka kelem 15 milyon sauda kıladı. Ana şu neydi? Bana biz hoşuna bana masakil çıkarken bana şeyde. Bana yegin akansı yan tırttı bana. Bana şimdi halat bitirdi bana. 25 milyon diye yaptı. 21 milyon savdası böldü diye yaptı. Motor. Kaskası mı? Motor Atmotka'dan çıkan. Maske var. Kaskaya bir koşup bir aldım. Maske. Ana. Görüşlerinizin de manitolunu bu manitolunu alıp tırttı. Telefon rakamı da et. Telefon rakamı da et. 88'lik 550-95-05. İsmi Dost Murat Bülad'ı. Özümüz olsun da Muzrobot'tan. Olu uçla bese bir yem olur. Muzrobot'ta. Hayırdır Muzrobot'ta? Rayonda. Olu uçla bese bir yem olur. 07. Yeli 83 iken. Kolatlardaki ötağımız hazır. Kurmatlı obunaşlar. Bu benzin yürüp de hazır bu. Benzin, metan, ikogu hem yürüp. Metandan hem yürüp de yaptı. Bana kolatını görüşürüz. Bu motor umma harajatı yok de yaptı. Motor 76.0 standart remontta motor. Metan ne işte alık erken? 75 TL'lik temir balon. Temir balon eken bana. 10 litre benzin bile 120 km yürüp sınav görgen bana. Ana, hoşuna halat yaptırdı. Masinanın 100% zapçası halal. Nöldan tergen bana. Nöldan tergen eken. Ponle kraska kılınken şunka. Nasıl akarasyaya pul gerek. Ben özümge de takla gelmem bunu. Aha. Özüm taksit kılamam. Aha. Ortamda akarasyaya kıldır çünkü gerek yüreğine. Şunka pul gerek de. Ben şunun için sat yapmam bunu. Bu olsa özüm bunu artık. Ayıbı 4 de balonu tamam. Başta iş narsın. Aha. Hiç kanat ayıbı yok. Ayıbı yok da yaptı. Ponle şunka kılınken bana kurması olmasınlar. İçki salonları bana görüşürüz çünkü kolatı yakışı durdu. Polni klingen de yaptı. 100% antifrizde. 100% antifrizde yürüdü de yaptı bana görüşürüz çünkü polikleri. Bu balonu bana görüşürüz çünkü. Kolatı yakışı da yaptı. Polni klasika şunkalar bölüngen. Balon kolatı bana. Orta kolatı durdu balonları. Aka qancha bo'lib yapti narxi? 33 million deyapman aka. 33 million bo'lib aytgan ekan. Mana oluvchilar bo'lsa bemalol telefon raqamini qo'yamiz. 33 million rasxod bo'lgan mana shu bugungacha. Aha. Manga srochno operatsiyaga pul kerak. 30 million naqd beradigan bo'lsa mana shunday berib yuboraman. 30 million bo'lsa mana berib yuboramiz deyapti. Toza 30 million. Remont yo'q. 5 yilgacha mazza qilib minadi. Hech qanaqa remont yo'q aka. Javob. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Telefon raqamlar. Telefon raqamini ayting aka. 97lik. 97lik. 554. 554. 2945. 29-45 rakamları. İsminiz kim deydi? Jörebek. Hayırdansız? Porttan. Porttan eken. Bir yemin olup telefon kılıçlardım. Kim aşkına 07'ye kızık uçlar bilsen. Bana görüşler. 30 milyon bilse bana bir yerimiz yap. Kolat. Çöt ki kılıngan. Kraska kılıngan. Şunka kılıngan. Ponlu motorlar.
Polni remont qilingan. Noldan tuzilgan mana shu mashina mana ko'rish lozim. 15 kun bo'ldi mashinani taxlab. Akkumulyator yangi hozir. Hamma yo'q. Top toza ko'rish. Metallar, temir balonlar bor. Olov ishlab esa bemalol telefon qilsangiz bu raqamlarga. Mana 07 avtomobilni hurmatli o'g'onachilar. Olov ishlab esa bemalol balon holatiga o'tamiz. Balon holati yaxshi turibdi. Yili 2002 ekan. Motorlarni ko'ramiz, hozir holatlarini. Metan stanovka qilingan. Motor benzin yuribdi hozir. Benzin ham, gazda. Metan nechtalik aka? 80 tonlik. 80 tonlik metan ekan. Akkumulyatorlari yangi holatda turibdi. Motor mo'y ishlar yo'qmi aka? Yo'q deyapti, mana ko'rishlaringiz mumkin. Holati yaxshi deyapti. Ichki salonlarni ham ko'ramiz. Mana balon holati yaxshi turibdi. Ichki chiqonlari mana ko'rishlaringiz mumkin. Holati yaxshi deyapti. Holati o'rtacha holatda turibdi. Magnitofonlari yo'q, patologlari ko'rishlaringiz mumkin. 191 000 yurgan ekan. Qorona ko'rishlaringiz mumkin. 191 000 yurgan ekan balon holatlari mana ko'rishlaringiz mumkin. Orqa o'rta holatda ekan. Metan nechtalik ekan? 80 talik metan ekan mana. Ko'rishlaringiz mumkin, zapaska balonlari bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Aka polni kraska qilinganmi bu? Radon o'zini kraskasi. Pitlalar yegan. Nech foiz bor? Shishiringan, bilingan joy qilingan. Nech foizlar bor? Bilmasam, 30 foizmi? Bordir, 30 40 foiz joylari, kraska joylari bor deyapti. Oluvchilar bo'lsa telefon raqamlarini qo'yamiz. Qancha bo'lyapti aka narxi? 32 million. 32 million bo'layotgan ekan mana. Oluvchilar bo'lsa bemalol. Savdosi qancha bo'ldi? Variant bormi yo'qmi? Yo'q. Naqdga. Naqdga oluvchilar bo'lsa bemalol. Telefon raqamini ayting aka. 99lik. 261. 261. 561 0722. Ismingiz kim deydi? Akram. Akram aka, qayerdansiz? Namunadan. Namunadan ekan. Oluvchilar bo'lsa bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Kelishilgan narxda qilib beradi ekan. Savdosi bo'ldimi yo'qmi aka? Savdo bo'lgan yo'q. Kelishilgan narxda qilib beramiz deyapti. Oluvchilar bo'lsa bemalol. 06 oluvchilar bo'lsa bemalol aniqlaymiz. Mana motor holati. Metan nechtalik? 75 talik. 75 talik metan ekan. Yili 81. Motor 03 ekan. Hammasi 03 ekan. Holati yaxshi. Motorlar, akkumulyatorlari qilingan-a bo'lni? Ha? Motor qilingan-a? Ha, motor chok. Motor chokka qilingan deyapti mana. To'rtta balon yangi holatda turibdi mana ko'rishlaringiz mumkin. Balon holati. İçkin salonlari mana ko'rishlaringiz mumkin. Holati yaxshi bo'lib turibdi salonlarda ichi, mana bataloglari. Xo'sh. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Chiqonlari. Ko'rishlaringiz mumkin, holati yaxshi turibdi. 5 talik yangi balon qo'yilgan. Zapaska balonlar bor ekan mana. Zapaskasi o'rta holatda turibdi. Qancha bo'lyapti bu savdosi? 25 deb bermadi aka. Qanchaga? 25 dedik, bermadi. 25 ga bermadingiz? Bermadim, ha. 28 bo'lsa beraman. 28 toza bo'lsa berasiz. Hozir 28. Variantga yo'q. Variantga yo'q. Variantga yo'q deyapti. 28 bo'lsa mana beramiz deyapti. Telefon raqamlarini ayting. 93lik. 93lik. 715. 715. 98. 98. 84. 84. Ismingiz kim deydi? Bahrom. Bahrom aka, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Qayerdan? Termizdan. Termiz shahridan ekan. Qancha yurgan buni provokas? 120 ming yurgan. 120 ming yurgan ekan. Oluvchilar bo'lsa bemalol raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Mana hurmatli obunachilar. Yili 2001 ekan. Hop, balon holatiga o'tsak. Balon holatlari o'rta holatda turibdi. Motor holatiga o'tamiz. Motor moy yemaydimi aka? Yo'q, yo'q. Holati yaxshi motorni. Premerlar almashgan. Premerlar almashgan? Moylari almashgan. Moylari almashgan deyapti. Akkumulyatorlari Akkumulyator yangi, mana ko'rdingiz. Tugamadi. Bu gaz benzinda yuribdi. Faqat benzinda yuribdi. Spirt salon deyapti. Nashkin deydimi? Ha, spirt salon. Knopchnik. Knopchnik. Oynalar tushiriladi. 28. 28 million deyilayotgan ekan. Variant bormi yo'q? Variant yo'q. Savdosi qancha bo'ldi? Savdo bo'lmadi. Savdosi yo'q. Savdosi bo'lgani yo'q deyapti. 28 million narx qo'yilayotgan ekan, uni savdosi yo'q. Variant yo'q, naqdga. Ko'rishlaringiz mumkin.
Aytgan, kraska kraskasi nechta bo'ldi? Sepilgan. Sepilgan, orqa kapotni oldi qanonda bor deyapti kraska. Telefon raqamlarini ayting aka. 91lik 578 881. Siz kim deydi? Ya mana mashin raqamlariga telefon qilishlaringiz mumkin, teka oluvchilar biz Rizoboy mashin qurmat bo'lmasdan ko'rishlaringiz mumkin. Holati balon holati. Yani orta holatda turibdi balonlari. Xo'p, ichki xonalari modelliklari bor, ishlaydi deyapti. Ko'ch ichki salonlari, mana ichki salonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Patologlari. Holati yaxshi turibdi. 15.5 dollarga. Dollar. 15.5 dollar deyapti mana, 15.5 deyapti. Dollarga deyapti. Oluvchilar savdosi qancha bo'ldi aka? 15 million. Toza 15 million. 15 000 dollar bo'layotgan ekanman. Oluvchilar bo'lsa bemalol. Holati yaxshi turibdi. Yili necha aka? 2012 ekan. Oluvchilar bo'lsa bemalol telefon qilishlaringiz mumkin raqamlarga. Hamma joy holati yaxshi, kraska tozami aka? Toza. Urilgan, purilgan, yoriq qora joylar yo'q. Qancha yurgan ekan? 2.5 kurug. 2.5 kurug yurgan ekan. Metan nechtalik ekan? İkita bor deyapti. İkita balon qo'yilgan, 120likdan ikkita qo'yilgan ekan. Balon holati yaxshi turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. İkita orqa holati yaxshi, oldi o'rta holatda turibdi. Savdosi 15 bo'ldi deyapti mana, ko'rishlaringiz mumkin. 15 ming dollar bo'ldi deyapti. Oluvchilar bo'lsa bemalol telefon raqamlarini qo'yamiz. Xolodilniklar poli ishlaydi, ha, aka? Kabinasida ham bor, ko'p narxda ham bor. Kabinasiga ham, buyog'iga ham bor deyapti, ichkarida ham. Oluvchilar bo'lsa bemalol. Telefon raqamini ayting aka. 94lik 208 1071. Isminiz kim deydi? Nurul aka. Nurul aka. Qayerdansiz? Jayrahona. Jayrahona Termizdan ekan. Bemalol o'tib telefon qilishlaringiz mumkin shu raqamlarga. Variant bormi aka sizga? Yo'q, naqd. Naqdga, ha? Naqdga oluvchilar bo'lsa bemalol. Damazga qiziquvchilar bo'lsa, yili 2003 ekan, kraska toza. Holati yaxshi deyapti kraskasi. O balonlar ko'rsangiz, o'rta holatda turibdi. Orqa yaxshi turibdi, orqa baloni. Orqa oyna oldidan refkoy qilingan, polni. Holati yaxshi deyapti. Buni ko'rsangiz mumkin. Orqa holat baloni o'rta holatda yaxshi turibdi, mana bu o'rta holatda. Xo'p, mana ko'rsangiz mumkin, ichki salonlari o'rta holatda, patologlari, maytvonlari bor. Rushnoyli qalablolari mana ko'rishingiz mumkin. 55 million deyapsiz? 55 million deyilayotgan ekan. Savdosi qancha bo'ldi aka? Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi bo'lyapti. Qancha? 51 millionga bermadim. 51 million savdosi bo'ldi. Bermadingiz. Variant bormi yo'qmi aka sizga? Yo'q, variant yo'q. Naqdga, naqdga oluvchilar bo'lsa bemalol. 55 million deyapti, 51 million savdosi bo'ldi deyapti. Aka qarang, kraska moy ishlari yo'q motorda? Yo'q, motorda. Zakona toza. Toza deyapti, mana yoriq qorim joylari yo'q, ha, toza. Toza deyapti, mana oluvchilar bo'lsa telefon raqamlarini qo'yamiz, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Telefon raqamini ayting aka. 97lik 554 15.55 Şu rakamlarda telefon kılıyorsunuz. Ne isminiz kim deydi? Şerzad. Şerzad aka. Qayerdansiz? Qiziriq. Qiziriqdan aka. Bemalol telefon qilib murojaat qilaveringiz. Mana labo oluvchilar bo'lsa yili 2001 balon holatiga o'tamiz. Tayyor bo'l, zavod tushgan emas. Damazdan qilingan. Balon holati yaxshi turibdi. Metan 65talik. Zatnos karofkalar yaxshi deyapti. İçki salon. Motor masrafı, rasotlar yok deyapti. Bana görüşlerdim. İçki salonları. Orta holatda bu tırptı. Kuzuk kılıngan. Görüşlerdim. Holatlardan üçüne bu tırptı. Tayyor kuzuk kılıngan. Onu üçüne bese. Niye mi olamaz? Dört balon yon başlarına olamaz. Holat çot ki tırptı. Kaç bile yaptı ki narfı?
Savdası 32 milyon yaptı. Savdası 32 milyon mu yaptı? 39, 39, 35 milyon yaptı. Tarif veri oran. 35 milyon gibi biraz. Tarif var. Bunda... Varyantke var mı yok? Varyantlarge yok. Nakt olsa bana. Değil mi lan? Telefon konuşacağız mı? Aytin hake telefon rakamlarını. 90'lık. 90'lık. 376. 376. 48, 48 rakamlarına telefon kılarsın. İsminiz kim? Faruk. Faruk Eke. Hayırdansız? Şerabot. Şerabot'tan eken. Olu uçlar ise bir yemin olun. Telefon kılıçlayız mümkün. Bu da eken. Hop, bana laboga kızı uçlar ise hırmatlı obunaşlar. Yeli 2022. Yani çıkarılgen. Balon kolatlar görsek. Balon kolatlar yakışık kolatlı tırıptı. 30 talik deyapsız mı? 40 talik, 30 talik. 30 talik, 40 talik. İki de balon koyulgen. 30 talik, 40 talik. Akmilatora yangi turibdi oli. Poliklar rezinkalari qo'yilgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Ichki salonlarini olamiz. Xo'p, mana ichki salonlari ko'rishlaringiz mumkin. Oynalari mana mexanikka qo'yilgan. 217 ming yurgan, ha aka. 217 ming yurgan. 217 ming yurgan ekan, ha? 21 ming qancha? 21 2000 barqa yo'q. 21700 qancha? Ha, 21700 ekan. 21700 mana xolati, xolatlari chotga turibdi. Qancha deyapsiz aka buni narxini? 115 deyapsiz. 115 million bo'lyapti. Savdosi qancha bo'ldi? Savdo bo'lgan yo'q. Savdosi bo'lgan yo'q. Qanday variantga bormi yo'qmi aka? Qaraymiz, qaraymiz. Variantga, variantga berasizmi? Beraman. Variantga ham bor ekan. Oluvchilar bo'lsa bemalol telefon raqamlarini qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Telefon raqamlarini ayting aka. 99'lik 096 76 73. İsminiz kimdi? Suroja aka. Qayerdansiz? Jarqo'rg'ondan ekan. Oluvchilar bo'lsa bemalol variantga ham kelishtirib beramiz deyapti. Bo'ldi aka.